Var bari ki. Var mı? Bozorda görme halası var bu. Tanışın bazı karındaşın var. Ve ki. Söremezsen 100 milyon pul koydum var bari ki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, otish ovozlari. Bugun 31 may sanasi haftaning seshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon ot bozoridamiz do'stlar. Bugun do'stlar qurilib belgilanib chiqibdi. Barchasidan chiroyli qilib video qilishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, video yoqsa like, kommentariyga fikringizni qoldirib kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, sizdan chiqmasin do'stlar. Barchasini bolasi urg'ochi, baytalcha. Ona bola biyaladan do'stlar. Qanunda biz boshladik. Olon. Assalomu alaykum. Nechta? 3 ta bormi hozir? 3 tasini ham bolasi baytalcha. Necha sharmanish ko'k? Bilasizmi? Narxlar necha pullar? 14-15. Qaysi biri 14? 15 milyon. Bunisi 14 milyon. Bunisi qancha? 15 milyon. Bu ham 15 milyon. Mana do'stlar. Ko'k biyani bolasizmi? Qashqa? Ko'k 15 milyon. 15 milyon so'm mana do'stlar. Bolachasi urg'ochi. Bunisi ham urg'ochi. Balalligi 1 yillik. Bunisi 1 55 atrofiga borib qoladi do'stlar. Mana bunisi ham urg'ochi. 50 balarroq. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri bormi? Bilasizmi nomeri? Dadangiz nomerlarini bilasizmi? Mhm. Aytingchi. 91lik. 150lik. 44 22. Ha? Shunaqami? Rahmat aka. Mana do'stlar. 14 million 5 milliondan deyishdi. 7 million 700 ming savdo bo'lib turibdi mana do'stlar, baytalcha. Hozir 7 million 700 ming. Optim toyladan optim. Olvon, assalomu alaykum. Sog'lig'i yaxshimi? Nechta keldi toyladan? Toyladan 12 ta, 13 ta. Bir yoshardan o'tgani ham bor menimcha. Bular kichkinalari. Yoshiga borganmi yoki bormagan? Hali bormagan. Mana do'stlar. 1 yoshar, 6 oylik, 7 oylik. Toylada arzoni keldim, toylani arzoni. Nech pul deyapti shuni? Baytalchi. Qancha? 5.5 million. Mana ola 8 million. 8 million. Mingich 2.5 bo'lib qolganmi o'shi? Ha, 2.5. Arzoni, arzoni nech pulligi bor? Arzoni 3.5 millionligi bor. 3.5 qaysinisi? Mana kichkinalami? 3.5 milliondan qilish yaxshi. Ha, 3.5 millionga ozmoz qo'shilsa sotamiz. Mana do'stlar. Kelishamiz xudo xolasa. Böyle numara aytib qo'y akam. 94lik. 155. Aha. Mana do'stlar, 155 77 19. Aytib so'rashayot qarab qo'ying. Do'stlar, navbatdagilar. Aka, 2 yashar bo'ldimi yo'q bo'lmadi mana? 2 yashar, ha? Hammasi. Hammasi teng 2 yashar. Erkak toylami? Erkak. Narxlar nechta pulda? 24 million so'm qilyapti. Uchalasini 8 million so'mdan 24 million so'm. Mana do'stlar, 1.40. 1.40 oshiqroq atrofi. Buni sifatligi ham bor ekan do'stlar. Tashqalari bor.
Qo'shilsa kelishamiz xudo xolasa. Nomer bormi, nomer? Nomer yo'q hozir. Telefon nomer qayerdan topamiz? Manzil qayerda? Mana shu yerdan topib olamiz. Adres qayer? Uchko'prik. Uchko'prik. Mana do'stlar. Nomer açishmadi mana do'stlar hozir. Uchtasini 24 million so'm savdosi bo'libdi. 24 million so'm. Xo'p. Shunisi bo'ldi, voqe 49. Bu xomi? Ha, mash bo'lyapti. 4 million 900. Nargis 4.5mi? Yo, 5 bo'ldi, ishkilyapti. 5 bo'ldi. Kechga chiqdimi? Ha. Mana do'stlar. 5 million so'mga chiqdi. Bunisiga 4 million 500. 5 million qaydi? Yo, men sizga tushuntiryapman. Men bu qilishda oldin pullarni ichgan bo'lgan. Mana talash bo'lib ketdi do'stlar, talash. Mana do'stlar, xo'p, 5 million 500 ga ko'tarilib ketdi. 5 million 500 ga. Beradigan bo'lsa, ishlab turman. Bitadigan bo'lish, ha? 50 ming so'm bersalar bo'ladi, men so'raganim yo'q. 100 ming dedinglar, bek. Ha, bek 100 ming bo'ldi aka. Baraka de. Ay hiç kim var? Bozorda görme halos var bu tanışın bazı karındaşın var. Ve ki, sonra mesela 100 milyon pul koydum var baraka. Sen misin? Bu baraka. Satıldı. 5 milyon 600 ge. Bana dostlar. 500 dolar az maza şarak. Ha, 5 milyon 600 da. Sonra yapsız. Ha, verişmedi mi? Ana dostlar. Berişedi, berişedi. 5 milyon 600'dan bu sağ dostlar. 5 milyon 600'dan. Ana satıldı. Bereket buldu dostlar. 5 milyon 600'ge. Hakem açın. Şimdi. Ana dostlar. Hakem kulluğu bulsun. Yaxshi tong oldingiz, buyursin aka. 5 million 600 ga do'stlar, ket. Biyami? Qisir. Qisir. Bolasi yo'q. Yo'q. Necha yashar? 3 yashar. 3 yashar. O, hali tug'maganmi? Bitta tug'gan. Bitta tug'gan? Mana do'stlar. Narxi necha pul jiyam bola? 10 milyon tushib beramiz. Nomer bora? Aytingchi nomerni. 93lik. 272. 76 00. Yuvashmi o'zi? Sog'lomligi. Sog'lom. Tepmaydi. Yo'q. Bo'ldi do'stlar, mana 10 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar xudo xolisa. Xo'p, mana shu yakka toy ko'rsatib qo'yamiz. Qora bola toyingiz necha pul? 5 million. Bir yosh bo'ldim bo'lmadimmi? Hali bo'lmadi. Mana do'stlar, 5 milliondan tushib beramiz, kelishtir, va? Nomer bormi, nomer, telefon nomer? Yo'qmi? Manzil qayerda? Kechga xudo xolasa, aka. Kechga chiqam. Xo'p, do'stlar. Qancha berishdi bozorda? 4.5. 4 million 500. Xo'p do'stlar, yana ko'rsatamiz toylardan. Aka necha yashar toy? 2 yashar. 2 yashar. Menga bo'ldim bo'lmadimi? Narxi necha pul aka?
10 milyon kami bor xudo xolasa. Sog'lomliklari yebishlarimiz joydami? Yomon odat yo'q. Bo'l, nomer aytibman aka nomeri. Nomer berib qo'y akam. 93 lik. 058 48 60 88 60. Savdo berishdim aka. Qancha berishdi? 7.5. Qani do'stlar. 7 million 500 savdosi bo'ldi. Balandligi 1.45 oshoqroq. Menimcha 1.45 oshoqroq. Oy, oy, oyoq bosish yo'q akalar. Toy nech pul aytyapsiz aka? 9 million. Necha yashar? 1 yashar bo'lib o'tdimi, 2 yashar bo'ldimi? 2 yasharga yaqin, 1.5 yashar. 2 yasharga yaqin. Yebishlar joyda. Yebishlarmi o'zi? Savdo berishdimi? Savdo berishdimi? 5.5. 5.5. Nomer bormi, nomer? Qiziqqanlarga tog'a, bering nomerni. 93. 93 lik. 052. 052. 4620. 4620. Kelishirib berasizda, tushib xudo xolasa. Mana. 35 balarroq. 9 dan tushib beramiz. Nadir soraydi. To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on rayon. Saroy qishlog'i. Yoshiga to'lyapti o'zi. 1 yoshga to'lyapti. Erkak toyla. 35 40 ga borib qoladimi? Shunaqa chiqadi. 35 baland. Yuvoshligi, yebishlari 100% garantiya. Garantiyasi bilan beramiz do'stlar. Narxlar necha pul do'stim? Narxlar 10 million. 10 million so'mdan do'stlar, mana 10 million so'mdan hozir yaqinroq ko'rsatib qo'yamiz. Nomer aytib qo'ying do'stim. 93 lik. 938. 93 47. Savdo bo'ldimi? Savdo bilmayman, dadamlar biladilar. Aha. Bo'ldi. Mana do'stlar, 10 million so'mdan yoshiga to'lib o'tgan. Toylar ko holatlari 135 oshiqroq 140 atrof borib qoladi do'stlar. Arzon toylardan ko'rsating akalarimiz uchun. Yosh qanaqa Bekjon yoshi? 6 oylik. Kechki ekanda bular. Narxlar necha puldan do'stim? 5 milliondan oshiqcha. 5 milliondan kamaytiramiz. 3 milliondan bo'ladimi 3 milliondan? Hammasiga. Yo'q. Qo'shilsa kelishamiz. Erkak toylami? Bekjon erkak toylam? Mana do'stlar, 5 million so'mdan kami bor. 6-7 oylik toylar. Bekjon erkak toylami yo baytali ham bor? Hammasi erkak. Sovrinni toylari? Sovrinni toylari. Ustiga. Nomer aytib qo'ying do'stim, nomerni. 91 lik. 362 12 82. Mana do'stlar. 5 milliondan kami bor. Mana do'stlar, oldi holatlar. Albatta kelishiladi. Bemalol aloqaga chiqishimiz mumkin do'stlar. 5 milliondan kami bor. Mana do'stlar, sotildi toylar. Uchalasi 24 million 200 ga. Shunda do'stlar, 8 million oshiqroq danga sotildi mana uchalasi. Do'stlar, toylan sifatligidan ko'rsatgan akalarimiz uchun. Jahongir polvondan do'stlar. Jahongir nechta bor? Nechta bor? Hammasimi? Ha. 4 ta emas, 3 ta. Toy 3 ta. Toy 3 ta. Bitta otani bolalari emasmi? Bitta yur emasmi? Ha, bitta. Bitta yur. Oo, mashallah. To'xtatib turchi polvon, to'xtatib turchi shundoq. Qani, bir toylarni ko'rsatib qo'yaylik.
Mana do'stlar. Javongir necha yoshdan? 2 yoshdan. Narxlari necha pullar narxlari? 2,5 mingdan. Kelishamiz xudo xolasa. 2500 dollardan mana do'stlar. 2 yoshar, balandligi 1.55 baland. 1.55 baland holati do'stlar. Qoraqo holatlari. Hoy to'xoy. Jangir yepchilar joydami? Hammasi. Ishonchli. Nomer aytib qo'ying do'stim, nomerni. 94lik 279 0320. Yana bittasi qani? Oho. Dada aka necha yosh bunisi? 3 yashar. Menga bo'ldimi aka bular? Endi men olganda. Bu ham 2,5 ming dollar ekan bu. Yo balaroq buni 3 yashar. Yo 3,5 ekan. 3,5 ming. 1.65 borib qoladi 1.65. Mana do'stlar. 2 yasharlari 2,5 mingdan 3 yasharligi 3500 dollar deyish do'stlar. Jangir buni ismanim chi menga? Aka qarat oldi ne ular. Mana do'stlar. 3500 dollar 3 yashar 65 atrofi bor do'stlar. Ular 2 yashar. Jahongir polvonga aloqaga chiqsangiz bo'lar edi do'stlar. Jahongir tarbiyalarni keltirib beramizmi kelishsak? Xudo xolos chiqdi ekan. Mana Jahongir polvon to'ylar do'stlar. Bilagini sizga sovg'a qildim.